Gulkenja, Shirinkenja, orqaroqda dadang bir sana bir chiroyli. Ha, Umarjon, sanam. Husniddin, sanam. Bir, ikki, uch, suratga tushamiz. Chumchuq, chumchuq uchta uch, kulamiz, kulamiz. İşte. Mana u naytga, hay, ana Пятёрочка ko'rinib turibdi, ana остановка. Bu bizada остановка miz. Shunday avtobus mana shunday keladi, bizni olib прямо bu yoqqa qarab ketadi. Shunaqa, dadasi. Ana bachalar, talabalar kelyapti. Barvaqt vaqt nimani tugatgan, darsini tugatgan bachalar mana shular hammasi Belarus va shu taraflarga ketadigan bachalar. Ikkinchi reys avtobus yo'qku, ana shular dars barvaqt tugasa, ulgursa, yugurishadi avtobusga qarab. Mana shular hammasi o'zi avtobus kutyapti. O'zi avtobus keladi, ketishadi. Keyin 6 soat, 5 soat, 7 soat ham darsimiz bo'ladi, dedi. Ularga, dedi, soat 4ga ketishga to'g'ri keladi. Ungacha maktabga dars qiladi, mana o'tirib kutadigan joyimiz bor, dedi.